Bu trendga chiqqan yopiq burgerlarni nega avvalroq tayyorlab ko'rmagan ekanman? Shunaqangi mazaliki qayta tayyorlagingiz keladi. Demak, burgerlarimizni noni uchun idishga 250 ml iliq sut, 50 g erigan sariyog', doimgidek Makallex brendining sifatli sariyog' va sutidan foydalandim. 1 dona tuxum, 1 osh qoshiq shakar, 1 choy qoshiqdan tuz va quruq dro'jja qo'shib, massani yaxshilab aralashtiramiz. Endi oliy navli undan oz-ozdan elakdan o'tkazib, yumshoqqina xamirqor bo'lishimiz kerak bo'ladi. Ushbu xamir uchun menda umumiy hisobda sifatli turon unidan 480 g yetarli bo'ldi. Xamirni ustini yopib, issiqroq joyga 1 soatga oshirishga olib qo'yamiz. Xamir oshgunga qadar biz katlet tayyorlab turishimiz mumkin. 450 g qiymaga 1 dona qirg'ichdan chiqarilgan suvsiz piyoz, 2 bo'lak buktirilgan non, 1 dona tuxum, tapga ko'ra tuz, zira, quritilgan sarimsoq piyoz va murch qo'shib, qiymani urib, xuddi xamir qorganda aralashtirishimiz kerak. Ushbu qiymadan endi 8 dona bir xil katlet yasab, qizigan yog'da orqa oldini qizartirib qo'yib olamiz. Navbat sousga. Buning uchun mayda to'g'ralgan tuzlangan bodri, mayonez va ketchupni aralashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Oshib chiqqan xamirni bir xil 8 ta zuvalaga bo'lib olamiz. Zuvalani ozgina unlab, o'rtasini yupqa qilib yubormasdan chetlaridan ochishga harakat qilamiz. Shunda tayyor bulochkalarimiz chiroyli ishib chiqadi. Endi yoyilgan xamirni o'rtasiga cheddar pishlog'i, kotlet, qovurilgan piyoz, sos va pomidorni qo'yib, burgerni tugib olamiz. Burgerlarimizni ustini yopgan holda 10 daqiqa oshirib, so'ng ustiga tuxum suramiz, xohishga ko'ra kunjut va sedani sepsak bo'ladi. Burgerlar oldindan 180 darajada qizib turgan duxovkada ustilari chiroyli qizargunicha taxminan 25-30 daqiqa pishiriladi. Juda mazali, odamni yegan sari yegisi kelaveradigan burgerlar tayyor. Sizlar ham yaqinlaringiz uchun buni albatta tayyorlab